Bo'pti, men uyga kiray. Lekin keyingi oy o'zing kutib olasan. Ey, mehmonga boradigan bo'ldikmi? Ha, kiyimlaringizni almashtirib oling. Rektor ketaman, kim qaraydi menga? E, to'g'ri o'tirib, bor, qara hamma narsani. E, unaqa bo'lmaydi. Ey, ey, qizim, ha? Qo'y senchi. Mushuk o'lganmi ichingda? Gugurtni yoq. Ey, ha, bog'li keyin bugun, tushundingmi? Futbolim bor. Uying borisan bolani. To'ydan keyin. O'g'lim, bugun kechki ovqatga vaqtida keling. Xo'p bo'ladi, Munisa. Qizim, o'tiravering jonim, o'tiravering jonim. Buzrukvorim, sizga bo'g'irsoq. Ona qizim, rahmat senga. Dadasi, qudalar kelarkan. Ye, qudalar kelayotgan bo'lsa, ham chiroyli kiyimlarni kiyib tayyorgarlik ko'rmaymizmi bu? Voy, kelinim mani. Kelinam o'ylasa kerak. Qanday ajoyib o'ylarga tushdim deb, ha?